Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Olimlar bulg'or qalampirning yana bir foydali xususiyatini aniqlashdi. Amerikalik olimlar ushbu sabzavotni kundalik iste'molga kiritishni tavsiya etishadi. Bulg'or qalampiri insonning sog'ligi va uzoq hayot kechirishi uchun foydali bo'lgan bir qator xususiyatlarga ega. Bu ro'yxatga yana bir xususiyat qo'shildi. Bulg'or qalampirida B6 va B9 darmondorlari aniqlanib, ular sabzavotni yurak kasalliklarini oldini olish vositalari qatoriga qo'shadi. Shuningdek, ushbu sabzavot bosh og'rig'ini to'xtatishda, artrit kasalligini rivojlanishini kamaytirishda, turli xil xavfli o'simtalarning oldini olishga qodirligi aniqlandi. Amerikalik olimlar tomonidan bulg'or qalampirining yana bir xususiyati aniqlandi. Uni har kuni iste'mol qilish stressni yengish va yurak-qon tomirlari kasalliklarini oldini olishga yordam beradi. Mutaxassislarning fikricha, qalampirdagi aromatik moddalar inson organizmida endorfin, xursandlik gormonlarining ishlab chiqarilishini kuchaytiradi. Ular o'z navbatida xavotir, bezovtalik, stress holatlarini kamaytiradi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.